Salam, əziz balacanlar. Bugünkü özbek dili dersimizin başlayınız. Dersimiz mavzusu deryalar. Bugünkü dersimizde siz matn sarlavhası ve berilgen suratlar boyunca matndagi voqealar rivojini oldindan aytib berishni o'rganasiz. Dersimizning boshida men sizlarga daryolar haqida bir necha ma'lumot aytib o'tmoqchiman. Diqqat bilan eshiting. Daryo oqib o'tmaydigan yolg'iz mamlakat bu Saud Arabiyasi ekan. Dunyodagi eng qisqa daryoning uzunligi 36 metrga teng kelar ekan. Dunyodagi eng uzun daryo bu Nil daryosi. İkinci navbatda Amazonka daryosi turar ekan. Eng chuqur daryo Kongo daryosi ekan. Qozog'istondan oqib o'tadigan Yertis daryosi dunyodagi eng toza daryo hisoblanar ekan. Endi o'quvchilar darsligimizning 85-betdagi 1-mashqiga diqqat bilan e'tibor qaratamiz. Matnni o'qing. Mazmunini do'stlaringiz bilan muhokama qiling. Sayyoramizning yuzasi va qaridagi suvlarning hajmi nihoyatda katta bo'lsa-da, insonning yashashi uchun muhim bo'lgan toza ichimlik suvi zaxirasi yetarli darajada ko'p emas. Iste'mol va xo'jalik ish yuritish uchun yaroqli suvning katta qismi daryolarda joylashgan. Shuning uchun ham ularni asosiy suv resursi deb hisoblash mumkin. Daryo suvi oqishdan to'xtamaydi. Daryolar vodiylar bo'ylab oqadi. Vodiyning eng chuqur qismi daryo o'zani deb ataladi. Yil davomida daryoning suv miqdori darajasi o'zgaradi. Aziz bolajon, matnni yana bir takror o'qib chiqing. Daftaringizga ajratilgan fe'llarni o'zi bog'langan so'z bilan yozing. Ajratilgan so'zlarni bir bor takrorlaymiz. To'xtamaydi, oqadi, o'zgaradi. Shu berilgan fe'llarni o'zi bog'langan so'z bilan daftaringizga chiroyli yozib olasiz. Yozib olgan mashqingizni o'qituvchingizga yuborish esingizdan chiqmasin. Nuqtalar o'rniga tushirilgan harfni qo'yib, she'rni o'qing. Aziz bolajon, Sirdaryo she'ri berilgan. Tushirilgan harflarni qo'yib, daftarimizga chiroyli yozib olamiz va she'rni takror o'qib chiqamiz. Uchqur kiyik kabi tinim bilmaysan. To'lqinlaring uchqur otning yolidek. Cho'l u sahrolaring gulga burkangan. Suving buncha shirin qandu asaldek. Avvallari sira bilmas ekanman. Sening suving sahovatli ekanin. Aqlim hayron qaynab oqar suvingga. Gullarga burkangan ikki qirg'og'ing. Aziz bolajon, nuqtalar o'rniga tushirilgan harfni qo'yib, she'rni daftaringizga chiroyli ko'chirib oling va takror o'qing. Yozilgan mashqingizni o'qituvchingizga yuborib qo'yish esingizdan chiqmasin. Darsligimizdagi 86-betdagi 4-mashqqa qaraymiz. Gaplarni o'qing. Kunlar isiydi, o'tlar ko'karadi, daraxtlar kurtak chiqaradi, lolalar, binafshalar ochiladi, janubdan qushlar uchib keladi, ariqlarda suvlar to'lib oqadi. Hikoyadagi fe'llarni nima qildi so'rog'iga mos holda o'zgartiring. Uning mazmunidan bahor fasli kelganligi haqida xabar berilgan bo'lsin. Hikoyani shunday boshlang. Kunlar isidi. Qani bolalar, berilgan vazifani
bajarishga harakat qilamiz. Aziz bolajon, uyga vazifa 86-betdagi 3-mashq. Rasmni kuzating. Daryolarda yashovchi hayvonlar hayoti haqida ertak tuzing. Tuzgan ertagingizni do'stlaringizga aytib bering. Aziz bolajon, bugungi darsimiz sizlarga yoqdimi? Darsingiz haqida o'z fikrlaringizni o'qituvchingizga yuborib qo'yishni esdan chiqarmang. Ertangi darsgacha xayr.